Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Shahardan yaxshi kvartira qidirayotgan bo'lsangiz, qarang, mana bu Londonga o'xshaydigan mahallaga kelib qoldik. Yangi qurilgan novostroykalarning fasadini ajoyib bir Yevropadagi shaharlarga o'xshatishdi. Mana shunaqa chiroyli yashil maydonlariga ega, hovlisi ham kattagina, havo ham yaxshi aylanadigan, parkovkalardan ham muammo yo'q bo'lgan domga keldik. Yangi qurilgan novostroyka Toshkent shahar Chilonzor tumani 9-kvartalda, Chilonzor rovida yaqinida joylashgan 100 kvadrat metrlik kvartirani egalari tomonidan ko'rsatib beramiz. To'g'ridan-to'g'ri egalariga telefon qilib, batafsil ma'lumotni olib, narxlarni kelishtirib olishingiz mumkin bo'ladi. Hurmatli mijozlar, biz obzorni boshladik. Kiraverishiga ham baquvvat eshiklar qo'yilgan ekan, domofonli eshiklar bo'lyapti. Endi kvartiraga podyezdagi eshikdan kirib keldik. Uzun koridor orqali hamma xonalarga o'tiladi. Katta o'lchamga ega bo'lgan 3 ta xonasi bor. 7 qavatli yangi qurilgan novostroyka, ya'ni yangi uyning 3-qavatida joylashgan. Hamma sharoitlari bor, kirib yashashga tayyor. Chap tomondagi birinchi xonadan boshlasak, bu yerda mana kir yuvish xonasi bo'lyapti, ya'ni ruschasi aytganda prachniy xona bo'lyapti. Navbatdagi xonaga o'tadigan bo'lsak, o'zini remontlariga, dizaynlariga birdan 5 gacha baholarni qoldirib ketinglar. Hech pulga arziydi bo'laysan mana shu kvartira o'rtoqlar. Qayli birinchi xonamizni mehmonxona sifatida ishlatsak bo'lar ekan. Chiroyli bir lyustralar ilingan, konditsionerlar qo'yilgan, radiatorlar asosida isitiladi. Kelinglar, navbatdagi xonalarimizga o'tamiz. Mana shunaqangi yaxshi kvartiralarni kanalimizda berib boramiz, bizga obuna bo'lib qo'yinglar. Ikkinchi xonamiz o'rtoqlar, choy ichib o'tirish uchun sharoitlariga ega bo'lgan shinamgina oshxonasi bo'lyapti. Kamtaron oshxona mebellari, gaz plitalari qo'yilgan, do'q kontunikat yo'llarimiz, anomal suvlarga tayyor. Xudo xolasa, suvlikda muammo bo'lmaydi inshaalloh. Demak, navbatdagi xona uzun bir koridor ekan, o'zi ham bor. 100 kvadratdan o'zi kichkina joy emas, sotuvda hisoblasa bir sotuv hovlini joyi bilan bir xil. Bu yerda umumiy sanuzellarimiz bor. Katta vannalariga ega. Bemalol garchilik dimoxodlari o'rnatilgan. Manzilni eslatib o'taman, Chilonzor tumani 9-kvartalda joylashgan. Videomiz oxirida o'zi 1 minut qoldi. Uyimizning narxini ham aytib o'taman. Ungacha o'zingizlar taxmin qilib ko'ringlar. Qaranglar, mana shu kvartira sizniki bo'lib qolganda nimalar qilgan bo'lardingiz? Bitta fikringizni qoldiring, bu kvartirada nimalar yetishmayapti. Shunaqangi keng yo'l kvartira niyat qilgan bo'lsangiz, bitta like bosing o'rtoqlar. Qaranglar o'rtoqlar, mana shu xonadonning egasi bo'lib qolganinglarda, katta yotoqxona o'zingizlar uchun, mana bu kichkinagina yotoqxona bo'lsa, farzandinglar uchun bersanglar bo'lar ekan, shkaflarigacha o'rnatib qo'yishgan ekan. Xullas o'rtoqlar, bu xonadonimizning narxini 1,419 million so'm so'rashyapti. Dollarga taxminan 118 ming atrofida bo'lar ekan. Mazza qilib o'ynash uchun mana shunaqangi yashil maydonlari, bolalar maydonchalarigacha qilingan ekan. Batafsil ma'lumot uchun bemalol egalariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Mana shunaqangi zo'r variantlarni o'tkazib olmaslik uchun Bozor TV kanaliga obuna bo'linglar.